2007 yıl Damas. Hop, bir sıra aylantırıp ko'rsatadigan bo'lsam, balonlari mana o'rtacha, ya'ni holatda. Hop, mana metallar turibdi do'stlar. Salom, o'smay keladigan bo'lsa. Probege 612 men bo'pti. Halol. Halol probege. Qancha so'rayapsiz aka buni? 50 so'raymiz, kami bor. 50 kami bor. Bozor qancha qilyapti aka buni? 42 qilyapti bozor chiqmoq. 45 lay bitadi. 46 lay bitadi. 46 lay bitadi. Telefon nomeringiz? 91 lik. 91 947 947 0611 0611. Qayerda mashinasi aka? Shahrsabz. Shahrsabz mashinasi. 2007 yıl Damas. Hop, mana metallari. Hop, aylantirib tushiradigan bo'lsam, balon holatlari o'rtacha. Ikkinchi chaloq pirajki achchiq ochlar bor. Hop. Probegi mana 135 ming halol probeg bo'lgan aka. Qayerda mashinasi aka bu? Koson modelniki. Kosonniki. Qancha deyapsiz buni narxini? Buni 40 million deyapsiz aka. 40 million kami bor. Bozor qancha qilyapti? Bozor har xil qilyapti. Qancha bita? 35 lik bita? 35 lik bu. Bermaysiz 35 lik. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 97. 97 lik? 791. 791. 3771. 3771. Gurur işler adlıdır dedi. Kerdim hoşuna bu? Kosan model ne hoşuna sakya bana dostlar? Kaç ağır tuhta gelir kaç bu lan sakya bana? Ağır tuhta gelir 36 ha hoşsa. Bir oraya gelir bana. 2008 yıl maloşni damaz bana. Balonları yangi holatda. Kraska joylar qanday aka buni? Kraskalar qanaqa? Oldi o'ng tarafga bor ekan hozir. Xo'p. Ana metallari. Shu taraflarda bor ekan. Mana mana shu yerda. Mana qani bu tarafda? Mana shu. Shu yerda bor ekan. Probegi mana 3.5 krupka yaqinlashib qopti do'stlar. 248 ming. Ana orqa taraflari. Qancha so'rayapsiz aka uni? Qancha so'rayapsiz? 45 kami bu? Bozor qancha ko'taribdi aka? Bozor 39 qilibdi. 39. Baribir bitta. 40'tan 30'a veririz. 40'tan 30'a veririz. Telefon nomeriniz etsiniz? 93'li. 93'li? 905. 905? 23. 23? 00. 00. Qayerda ketadi aka bu? Qarshi o'zimizga. Qarshi shahar mashinasi. O'zimizda mashina. Bir xil mashina. Bir xil. 19 yil. 2019 yil oq Damas mana balonlari. Yangi. Xo'p, bir sir aylantirib ko'rsatadigan bo'lsam. Rabanda ekan. Raban nechta li ekan buni? 38 tali. Xo'p. Salomlar mana do'stlar. Probeg hali 34 ming bo'pti mana. 34 ming halol probeg. Qancha so'rayapsiz aka? 70 kami bor. Bozor qancha qilyapti? 63. Bekib qolgan. Yo'q. Naqdga. Telefon nomeringiz? 91 lik. 91 lik.
639. 639. 0557. 0557. Qayerdagi aka bu? Qarshi. Qarshi shahar mashinasi. 2019-yil choko rangda do'stlar. Nexia mana balonlari yangi mato qismiga keladigan bo'lsa, gidravlik ABS. Xo'p. Bir sirayam turadigan bo'lsak. Kraska qanaqa aka? Ozgina tanishtir. Qaysi taraf? Bir tarafta var ya. Yakılgısı benzin. Ona zapas gelir. Bakos 75 milyon gen. Su bir zalan. Barlar bu bana. Pravi kanca siz? 17 mi? E bu la ya. Bozor qancha qilyapti aka mana? Bozor 75 ga bormayapti. Qancha bitta endi bu? 72. 72 ta. Oxir 72 la, to'xtaga joylar. Bekka, bu yer bekka bermayman, faqat naqdga. Oxir 75, 72 qildi bozor. Ha, oxir 75, 72 bozor. Men yana bir narsa o'qib beraman. Telefon nomeringiz? 91. 91 li? 214. 214? 93. 93 33. Kanalimiz nomi nima bizdan qo'yib qo'yamiz. 2019-yil Gentra do'stlar. Rangi mokriy svet. Balon holatlari yaxshi, mana yangi ekan. Xo'p, kraska joylari toza. Yoqilg'isi metan, zapaskasi ideal. Bağozim 110 milyon deyishib degan mana. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak mana. Probeg qancha aka buni? 38. 38 ming probeg degan aka. Mana barlari. Nima? Atinda siz deb, sizga men. Kalpaklar ochiladi. Gidravlik 1.5 abiyon. To'rtinchi pakalini metan. Aka buni variantga bormi? Yo'q, naqdga. Prizonni qancha o'tib berasiz? Bozor qancha qilyapti buni? Baribir bitta. O'tilaman, jichcha o'tib berish kerak. Telefon nomeringiz? 93. 93? 420. 420 66 66. Ha, 73 million 2019-yil Damas mana savdosi bo'lib bitib olishibdi mana. 2019-yil. Gentra 2015 euro. Pozitsiya qanaqa aka buni? Pozitsiya 2 euro. 2 euro. Ana balon holati. Xo'p. Kraskalari toza ekan, ayg'ayg'ida petnosi bor ekan. Orqa ochib yuborasiz bitta. Xo'p, mana yoqilg'isi, benzin, zapaskasi. Zapaska yo'q. Qo'yish bizarmayasiz. Qancha so'rayapsiz aka buni? 90 deyapman. Savdosi bor. Probegi qanchada buni? Probegi 1 kruk. Ha, shoh probegi 1 kruk. Avtomat korobkada, xo'p. Ma'lumotni bersangiz, men Variant bo'lmi aka buni? O'zi? Variant bo'lmi? Vikipga variant arenda, 3 avion. Qancha narx, qancha o'zgaradi aka buni? O'zgaradi, farqi yo'q. Nechta pul dedingiz?
90 nakke diyorum. 90 nakke. Arendeki 1,5 milyon, ev 2 ki 1,5 milyon. Arendeki oyge 1,5 milyon da. Arendeki 1,5 milyon da. Hop. Telefon numarız? Telefon numarı aynı üstüne söyleyeyim. İşle açık onun numarı dedi. Çıkayım 0022. Teğe de ben sarışa güyeydi de. 90'lı 313 30 330 böyle ben bir kere durup gireyim bana sadece. Hop. Kayırdaki aga bu maşını. Kayırdaki maşınası bu. Koson. Koson tumanlı maşınası bana. Koson tumanlı artı falan makalası. Kaç ya? İki çilek abi. Hop bana kobalt. 2020 yıl. Hop salam. Hop. Motor qismiga keladigan bo'lsak, ABS-torimiz 1.5 abyom. Yoqilg'isi nik. Benzin balonlar ona. Orqa bir ochib berasizmi? Ungacha salonni ko'rib turaylik. Salonlar super salon. Hop. İkinci pozisyon ekan mana 2227 km yurgan ekan. Hop. Milyon bahos bo'lib ketgan. O'rni ochib berasizmi? Yoqilg'isi benzin zapasi kelsa. Zapaslari qaralgan. Aga bu qancha bitadi endi? To'xtagan joylar bozor qancha qiladi? Bozor 93 qiladi. 93 qiladi. 95 bitadimi? 95 da bo'lsa bitib qoladi. Bitib qoladi, ha? Mana aka. Telefon nomeringizni aytsangiz. Telefon 279 0909 97lik. 97lik 279 279 0909. 97. Bu ham shunday, ha? Bu ham shunday, ha. Bu 2018. Bu 2018 balonlari mana. 95 milyon ege kabel sofkaları mı ne? Havun mu motor kısmı ekele deyken bu sefer bana yokulu sana kage bunu yoqilg'i qanaqa qadaydi? Hammasi benzin. Benzin abi. Salonlar super salon. Hop 31785 probek bo'pti avtomat korobkada mana. 4-inchi pozitsiya. Hop. Mana bu 95 million so'm ekan. Kamı bu. Bu ne?